Ko'raman. Men ham duo qilib tursin. Kinoga olib kelgin debdi. Hozir kino qilyapti. Chiroyli qilib. Ha, o'shanga aytyapman-da. Ikimiz chiqar ekanmizmi? Ha, soat. Ha, bo'ldi, bo'ladi. Mana bir duo qilaveringchi. Amin. Kerak olsun. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Umrlariga, rizqlariga Alloh taolo baraka bersin. Oqilbek o'qimasdan uzoqlarga borib, boy bedavlat bo'lib, ota-onalarni oldiga sog' salomat o'ynab qaytib kelishini Allohdan so'raymiz. Allohu akbar. Ha, Islom polvon qalaysan? Yigitchami? Ha, pullarni ko'paytirib kelgin. Boy bedavlat bo'lib kelgin. Gaplarni yozadim. Ha, ha, yozaman. Ha, aytib bering. Aytib bering. Kichkina chorvoq ichida parvarish qilgan otam, xizmatini ayamay kamolga yetkazgan otam, mehnatini ayamay kamolga yetkazgan otam, jon onam, jonim onajon, doim meni yodimda bor, tinmay azob chekkan. Tun kechalarda mizga qoqmay beshigim tutib aytiballa, mehrimga mehr qo'shib boqqanimiz. Jon onam, jonim onajon, qo'li jigar bag'rim lahza qon, ko'zlarim tindi bugun, xor bo'ldi menga sen jahon. 18 yoshda to'ldi nevarangiz, harbiy hisobida o'tdi chevarangiz. 5 yilga mehnat qo'ydi, ketdi vatan saqlash uchun. Kechalari o'ylayman, o'ylarimga yetolmasman, uyqular kelmaydi ko'zlarimga, uxlab ham qotolmas. Oppoq oydin kechalar, oppoq oydin kechalar, gulga tersam rayhon hidi bor, mehribonim bor, farzandlarim yurgan ko'chalar, farzandlarim yurgan ko'chalarga kirer sochim bilan hangisa suvlar sepay, anhorda oqqan suv bilan kelishimga choyni damlagan onam, qaytishimga osh tayyor aylagan, 5 minutga kep qolsam yuragi vayron aylagan, ko'chaga chiqib yo'llarimni saylagan onam. Yana aytib beraman buni. Ha, kim yaxshi, ular qaytib ko'radi. Qayda? Yana aytavering bo'lsa. Kechalarda yo'q, najmilar. Chunki men er ishga qoldim, har tarafda bo'lib, do'stlarimga ilki bo'ldi, Kelar. Dillarim zibosida dildoridan ayrilma, har kishi o'z davrida davronidan ayrilmasin, oyda yo'lda bir kelgan mehmonidan ayrilmasin, har zamonda bir kelgan ashnosidan ayrilmasin. Men ayrildim shunday chog'da, qadrimga yetar chog'da, ayrilganda o'lmasman, o'z qadrimga o'zim yig'layman. O'z qadrimga o'zim endi yetdim men, o'z uyimda o'zim yolg'iz qolganda, yorim qadriga endi yetdim men, o'z kunim o'zimda qolganda, otam qadriga endi yetdim men, tong otmay turib tur o'g'lim deganda, onam qadriga endi yetdim men, ko'zlarga uyqu kelganda, dinim qadriga endi yetdim men, qo'llarimga igna kirganda. Oy Xudoga shukur, Xudoga shukur. Yangi deyman, ha? Ha? Buni yangi to'qib deyman. Eski. Ha, Islom aka, mana shunaqa O'zbekistonda yashab yuribmiz. Ha, umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz ulug' bo'lsin. Murodlaringizni Alloh bersin, kam bo'lmang, pahlavoningga to'ling. Qo'llarida o'tiraylik, Xudoyo. Ha. Ya Gula, rasmga tushib qol, Gula. Zakariya zoomsiz, yaxshimisiz, zoomsiz deb o'tirsam charchamang. Ke bo'lsa, ke. Kimning oldiga kelma nega rasmga tushasan? Zambek, mana bu Guljahon. Ha. Avaz akangni qizi, kichkina qizi. Zafar akangni. Avaz akangni tug'adashib ketibman. Zafar akangni kichkina qizi. Ko'p.